Qizlar xonada sovg'a qo'lida bitta Ruxshonni olsang, Bola, kiringlar. Kam bo'lsa ham ko'p o'rinda ko'rasan. Ko'p ko'rgansan de. Qandoq qo'ling bor? Yoqmadimi? Bilarding-ku man real fanatligimni. Man hech qachon Barsaga sotilmayman. Buni sarpengga olib qo'ygin. Ol. Kanikulda gruppa ochib maslahat qilmadilaringmi? Ochdik, gaplashdik, keyin shu qarorga keldik. Qaroringiz? Qarorlaring Barselona bakali bo'ldimi? Siz bundan ham ortig'iga loyiqsiz. O menga qara, bizga bakal berib qutulib, paralleldagi bolaga sovut bilan atir berib yuribsanmi? San bunaqa mehr bera olmaysan. Voy, man shunaqa beraman, uyimga sovchilaringni jo'natib. Yo, vijdonan etlaring. 8 ta bolaga 25 ta qiz nech puldan yig'dilaring? 14 ga 14 mingdan. Biz ham 8 ga 8 mingdan yig'ar ekanmiz-da. To'xta, o'zi 14 yanvar Vatan himoyachilar kuni bo'lsa, sanlar kimni himoya qildilaring o'zi? Yaxshilikni bilmaganlar. Закусок chiqib, og'zimiz qon bo'lib, himoya qilganlarimiz esingdan chiqdimi? Bizani kechiringlar. Bayramingdan, bakalingdan, o'zlaringdan. Sen masti bo'laymi?